o'zbekistonlik 15 yoshli o'quvchilar ilk marta 2022 yilda bilimni baholovchi xalqaro dastur PISA imtihonlarida ishtirok etishdi ushbu imtihon iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti tashabbusi bilan har 3 yilda bir marta o'tkaziladi dastur 2000 yildan boshlanib 2022 yildagi sinov 8 sakkizinchisi bo'ldi test o'quvchilarning matematika tabiiy fanlar va o'qish bo'yicha mahorat bilimini sinovdan o'tkazadi natijalarga ko'ra matematika yo'nalishi o'zbekistonlik o'quvchilar 81 ta davlat orasidan 364 ball bal bilan bal bal, 72 72-o'rin egallagan matematika savodxonligi bo'yicha eng yuqori ball qayd etganlar singapur Makao, xitoy xitoy taypii ushbu yo'nalishda kam ball to'plagan dominikan respublikasi paragvay kambodja kabi davlatlar joy olgan ikkinchi yo'nalish o'qish savodxonligi bo'yicha ham eng yuqori natijani 543 ball bal bilan bal, singapurliklar ko'rsatgan undan keyingi qatorlarda irlandiya yaponiya koreya va xitoy taypi o'rin olgan o'zbekistonlik o'quvchilar esa 336 ball bilan 80 o'rinni egallagan kasava iordaniya marokash va kamboja o'quvchilari singari quyi qatorlarni band etgan tabiiy fanlar savodxonligi bo'yicha o'zbekiston 355 ball bilan 80 o'rinni egallagan ushbu yo'nalishda ham singapur 561 ball bilan 1 o'rinda turgan bo'lsa eng yomon natija ko'rsatgan dominikan respublikasi kasava filippin o'zbekiston va so'nggi o'rinda kambodja turibdi solishtirish uchun aytish mumkinki uch yo'nalishda ham qo'shni qozog'istonlik o'quvchilar o'zbekistonlik o'quvchilardan ko'ra yuqoriroq natija qayd etishgan umuman olganda ikki ming yigirma ikkinchi yilgi sinov natijalaridan kelib chiqib aytilsa o'quvchilarning bilim ko'rsatkichlari pasayganini ko'rsatadi